Kechikmang. Chuqur nafas oling. Ko'zlaringizni yuming, ohista. Chuqur nafas oling. Nafasingiz shunaqangi to'ldirib, o'pkangizni to'ldirib olingki va bir muddat ushlab turing nafasingizni. Nafasingizni yengil chiqaring, sekin, shoshmasdan. Va mana shu nafas olish, nafas chiqarishni takror 3 marotaba, 4 marotaba bajaring. Chuqur nafas oling, o'pkangiz to'lgunga qadar. Va nafasingizni ushlab turing. Nafasingizni yengil oxirigacha chiqaring. Sekin chiqaring faqat. Nafas olamiz. Va nafasimizni yengil chiqaramiz oxirigacha. Va siz bosh miyangiz orqali qalbingizni tub tubiga tushib boring. Xohlasangiz zinapoya bo'ylab, xohlasangiz liftda tushib boring. Xohlasangiz bulutlarda uchib tushib boring. O'zingizga qanday qulay bo'lsa, shuni bajaring. Shu qadar yengil oqqushlardek tushib boring. Qalbingizni qanday ko'ringan bo'lsa, qanday tasavvur bo'lsa, shundaycha tasavvur qiling, qanday ko'rinsa. Borini ko'ring o'zingizda. Balkim go'zaldir, balkim qoralikdir, balkim tuynukdir, balkim bog'dir, balkim sharshara, oqqushlar yurgan. Tushib boring. Anchadan beri xabar olmagan joylaringizga tushib boring. Judayam chuqur joylariga. Qalb shu qadar kengki, aslida butun galaktika sig'adi. Yer sayyorasi, boshqa sayyoralar nima bo'pti? Butun galaktika oxiri yo'q, tubi yo'q. Tushavering, tushavering. Tushib boravering. Shu qadar go'zal joylarga tushib boryapsizki. Va u yerda bir daraxt tagida o'ynab yurgan bolakayni, qizaloqni ko'ring. Qarang, yonida ota-onasi. Bolakayni borib, qizaloqni boshlaridan silang. Yuzlaridan o'pib qo'ying, bag'ringizga bosing. Va hozirgi energiyangizdan, hozirgi ongingizdan, shuuringizdan ana shu qizaloqqa ham o'tkazing. Beixtiyor butun tanasi yaltiroq nurga kirib ketsin bolakayni, qizaloqni. Sochlaridan tortib, qo'llaridan, oyoqlaridan oppoq kiyimdasizlar. Ota-onangiz ham, siz ham. Juda ham kenglik, oxiri yo'q, cheki, chegarasi yo'q atrofni. Va ana shu qizaloqni qo'lidan ushlab oling-da, ota-onangizga qarang. Ichingizdagi bor og'riqlaringizni ularga ayting. Bor og'riqlaringizni, xafagarchiliklaringizni, barchasini aytib tashlang ularga. Sizni nimalar xafa qilganini va hozirgacha qaysi o'y-xayollar xafa qilayotganini siz ham, ana shu kichik qizaloq ham aytib tashlasin.
barchasini aytib tashlang. Sizni hozir mana shu yashayotgan hayotingizda nimalar qiynayotganini, ana shu sabablar, ana shu og'riqlar sabab bo'lib sizni hozir ham nimalar qiynayotganini, kimlarda u narsalar uchrayotgani, barchasini aytib tashlang. Xohlasangiz yig'lang, his hayajonga beriling. Ko'z yoshlar bilan. Va aytar ekansiz, ularni ko'zlariga qarang. Nimani his qilishyapti? Otangizni ham, onangizni ham ko'zlariga qarang. Va endi bugundan boshlab ularni qo'yib yuborishingizni va ular ham sizni qo'yib yuborishlarini so'rang, talab qiling. Ana shu og'riqli, azobli bo'lgan aloqalar, arqonlar uzilishligini va sizlarga bo'lgan xafagarchiligim, nafratimdan bugundan boshlab uyalmaslikka qaror qilaman. Va mana shu sizlarga bo'lgan nafratim bilan, sizlarga bo'lgan yomon ko'rishligim bilan o'zimni borimcha qabul qilaman. O'zimni yaxshi ko'raman. Hech kimdan uyalmayman sizlarga bo'lgan munosabatim xususida. Birov bilib qolishligidan hech kimga hisobot bermayman. Men sizlarni qo'yib yuboraman. Sizlar ham meni qo'yib yuboring. Vijdon azobida, boshqa barchasida qo'yib yuboring. Men sizlardan xafa emasman. Sizlar ham men sizlarni aybdor qilganligim uchun mana shu og'riqli yukni ko'tarib yurib, vijdon azobida qo'yganim uchun sizlar ham qo'yib yuboring. Va sizlarni jerkib gapirib xafa qilgan bo'lsam, ana shu xafagarchiliklarni unutishingizni so'rayman. Deng. Va beixtiyor yoningizda oppoq joynamoz paydo bo'ldi. Ana shu joynamoz qalban his qiling-da qibla taraf Ka'batulloh tarafga yuzlantirib soling. U joynamozlar 4 ta bo'lsin. Siz, qizaloq va ota-onangiz. Joynamozni ohista solinglar-da. Joynamozda turib, sajdaga bosh qo'ying. Ana shu vaqtda yerning qulog'iga shivirlang. Subhana robbiyal azim. Subhana robbiyal azim. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Shivirlang. Siz tasavvur qiling. Hozir siz yerda emassiz. Siz Allohning huzurida. Allohning oyoqlari ostida sajda qilib turibsizlar. Va sajdadagi Subhana robbiyal a'lani aytib bo'lganingizdan so'ng İçingizdagi bor duolaringizni, tilaklaringizni ayting Allohga. Siz tasavvur qiling, yoningizda Alloh taolo turibdi. Alloh taoloni oyoqlari ostida, arshu a'lo uzra siz joynamozdasiz, sajdada turibsiz. Siz qizaloq ota-onangiz. Nima tilaklar o'tadi? Nimalar kerak sizga? Barchasini shivirlagan holatda ayting, sajdada turgan holatingizda.
Butun tanangiz junbushga kelyapti. Chunki yoningizda Alloh taolo turibdi. Sizni shunchaki eshitayotgandan tashqari, sizni qalbingizda o'rni bor, lekin siz hozir Alloh taoloning oyoqlari ostida, arshu a'loda, sajdada muloqot qilyapsiz. Va sizni hayajon bosyapti, butun tanangiz titrayapti. So'rang, ana shu asnoda istaganingizcha so'rang. Tozalanishingizni, qalb og'riqlaridan xalos bo'lishligingizni, poklanishingizni so'rang. Alloh, shuncha harakat qildim, lekin sen harakatimga barakot bermasang, barchasi bekor ekan. Anglab yetdim hozir. Alloh, sen bandalarimga men juda ham yaqinman degansan. Lekin bizni yaqin bo'lishligimizni kutib turar ekansan. Alloh, seni bizga yaqinligingga ishondim. Ishonaman. Endi bizni ham o'zingga yaqin qil. Bizlarni ham o'zingga yaqin qil, Alloh. Bizlarni ko'z ochib yumgunimizga qadar, hatto undan oz fursatlarga qadar ham o'z holimizga tashlab qo'yma. Sen qalblarimiz seni ikki barmoqlaring orasida turar ekan. Agar savob amal qilsak, bu qalbimiz seni barmoqlaring orasida vaqtida savob amal qilar ekanmiz. Agar gunoh amal qilsak, sen bizni o'z holimizga tashlab qo'ygan vaqtingda ekan. Alloh, men shundan qo'rqaman. Sen qalblarimizni xuddiki savob amal qilganda qalblarimizni barmoqlaring orasida ushlab turganing kabi hamisha shunday ushlab tur, toki hech qachon gunoh ish qilmaylik. O'z holimizga bir onga bo'lsin tashlab qo'yma, Alloh. Men o'z holimda qolishidan qo'rqaman qalbimni, Alloh. Va shu vaqt shunaqangi nur qalbingizga, ongingizga kiriyotganini, tozalanayotganini his qiling. Barcha ildizlargacha og'riqlaringizni, ildizlarigacha xalos bo'layotganini anglang. His qiling buni. Sizdan, qizaloqdan, ota-onangizda ham bu nur butun tanasiga, miyasidan kirib borib, qalbiga, tanasiga yoyilyapti u nur. Va barchagina qudratlar, nafratlar, og'riqlar erib yo'q bo'lib ketyapti. Bu nur Allohdan kelib sizlarga kiriyotganini his qiling. Butun tanangiz bo'ylab tarqalayotganini his qiling. Sizlar hali hamon sajdadasiz. Butun tanangizga nur kirib boryapti, chiqib ketyapti. Allohdan sizni ongingizdan, miyangizdan kirib borib, butun tanangizga yoyilib ketyapti. Sizlar hali hamon sajdadasiz. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Subhana robbiyal a'la. Va endi beixtiyor ana shu joy namozlarda sajdada turgan holingizcha eski ana shu qalbingizda paydo bo'lib qoldingiz. Va sajdadan bosh ko'tarib turib, qizaloq, ota-onangiz,
paydo bo'lib, bir-biringizga qarab, ko'zlaringizga tushib, bir-biringizni bag'ringizga bosing. To'rtovingiz. Va qizaloqni ham bag'ringizga bosib, sovg'alar beringda. Yuzlaridan o'pib qo'yib, siz yana asta yuqoriga ko'tariling qalbingizdan va hozirgi holatingizga qaytib, chuqur nafas olib, nafasingizni yengil chiqaring. 3 marotaba.